Aziz opajonlar, o'rtoqjonlar, hozirgina ko'rsatib berganimdek, shu дубайский abaya, mana material Dubay, tosh Dubay, lekin o'zimizni производство, shuning uchun 250 mingdan narx qo'ydik. Opalar, ishoninglar, качество lyuks, kir mashinada yusanglar ham hech narsa qilmaydi. Hozir ketdi, yaqinroqdan ko'rsataman. Aytgancha, bu orqa varianti, mani ustimdagi скромный esa mana oldi varianti, juda ham chiroyli turadi. Kelaverasizlar, olaverasizlar. Xo'p, ketdik, ko'rsatamiz. Toshlari toza Swarovski tosh, mana yaqinroqdan ko'rsanglar bo'ladi. Рукава lari shunaqa chiroyli манжетный, materiali, качество si lyuks, yaxshi качество. Biz oldin abayalar tikkanmiz, bilishadi olganlar, kiyganlar o'sha качество dan. Narxi 250, оптом ga ham, donaga ham. Оптом chi qizlarimiz, 250 ming deyapmiz, 250 ming. Bemalol kelib ushbu abayalarimizni olsanglar bo'ladi. 250 mingdan uch xil rangda, razmer standart ketaveradi. Mana kattaligini ko'ryapsizlar, hammanglarga zo'r turadi, shoshilinglar.